xayrulla butullayev oddiy shuni e'lon qilishi bilan zol endi gursillab ketdiki qo'yaverasiz xalqimizga yana nechta karantin kerakki ma'noli qo'shiqlarga chanqoqligini oshirish uchun mana shunga javob berishi kerak san'atkor darrov hayrilla buyoqqa kelgin dedilar nima qilamiz dedilar bu qizlar shamollab qoladiku afsuski amerikada istiqomat qilayotgan bizning san'atkorlarimiz o'zbekistondan amerikaga ketib qolgan sanatkorlar Ha, san'at bilan shug'ullanishmaydi olmaslik fazilati bor odamlardan nafratlanaman oh degan nido chiqardi shu qo'shiqni kuchliligidan sochim dedim qo'shiq aytib oqargani yo'q dedim mana shu muxlislarni kaprizlariga chidagani uchun men sevaman sen sevasanmi hitini ijro etib hali talabalik paytida katta mashhurlikka ega bo'lgan inson qolaversa o'zbekiston xalq hofizi orifjon xotamovning duolarini olgan ijodkor hozirda tirik afsonaga aylangan va bugungi ko'rsatuvimizni mehmoni assalomu alaykum hurmatli xayrulla Va alaykum as assalom xush kelibsiz ko'rsatuvimizga vaqt bo'ling taklifingiz uchun minnatdormiz salomat bo'ling arziysiz man bilamanki siz ko'plab lirik qo'shiqlarni bastalagansiz o'sha ilhom parilari yaqinlashishi uchun biror narsa qilganmisiz albatta yani endi bizga xudoyim yuqtirgan ekanki mana ustozlarimni qo'shiqlarini kuylarini eshitib hammasini o'sha biz kichkina uyimizda mana radio bo'lardi shunda ustozlarimizni qo'shiqlarini eshitardik endi qarang bizni o'zi oilamizda oilamizda jad san'atga ishqivoz bo'lishgan otam rahmatli juda duogo'y inson bo'lganlar kosib bo'lganlar amakilarimiz ham kosib bo'lgan fayzullo amakim bo'lardilar bitta hovlida turardik darchada kichkinagina nimalari bo'lardi hujrachalari borib mana shunday qilib turib u kishi bilan suhbatlashardim har bitta urgan mixni muziкаlniy qilib urardilar shu kishim ishqivozligimni bilib turibda shu kishi har zamonda qo'shiqlarni e, masalan ma'murjon uzoqov ijro etgan jo'raxon sultonov ijro etgan e, ortiqxo'ja imomxo'jayev karim mo'minov shularni qo'shiqlarini xirgoyi qilib turishib san'at tomondan manga ilhom berib turardilar balki shulardan o'tganmi deyman manga bu ilohiy kuch bu keyin qarang otam rahmatli san'atni yaxshi ko'rganlardan yaxshi qo'shiq bo'lsa eshitib o'tirib ichlaridan oh degan nido chiqardi shu qo'shiqni kuchliligidan she'riyatni kuchliligidan mana shunaqa u kishiga qattiq ta'sir qilardi man ko'rib o'tirardim balki shu otalarimizdan bizga o'tgan bo'lish kerak demak ilhom parilari ilhom parilarga aynan otalar otangizdan otel, qolaversa amakimizdar ustozlardana to'ylarga sekin sekin shu mashhur hofizlarni taklif qilinadigan bo'lgandi ana shu to'ylardan birortasidan qolmasdan borib shu hofizlarni yonida o'tirardim kichkina bola bo'lgan paytingizda sizning demak mahallangizga jo'raxon sultonov kelgan ekan va qo'shiqlarni ijro etib turgan paytda siz bir chetda turib eshitib o'tirgan ekansiz va bu inson sizni ko'rib qolib bolajon boshqa bolalar bilan borib o'ynamaysanmi ko'chada deganda de, yo'q man qo'shiq eshityapman degan ekansiz va o'sha paytda sizni duo qilib da qo'ygan ekan xuddi shunday xuddi da shunday sizdan bir iltimos bo'ladi ko'proq shogird chiqaring rahmat <laughs> <laughs> bizni san'atkorlarimiz siz qaysi birini albatta ijodini hurmat qiladigan bo'lsangiz duo qiling chunki duoda gap ko'p ekan albatta shunda ular ham kelajakda sizga o'xshab tirik afsonaga aylanishadi ilohim <laughs> shunday bo'lsin san'atkorlarni qanaqa qo'shiq aytayotganini o'zini qanday tutayotgani hammasiga e'tibor berib o'zimga olishga harakat qilardim chunki niyatim faqat mashhur hofiz bo'lishdi xayrla asdullayevich endi biz mana shu qo'shiq haqida aytib o'tmasak bo'lmaydi ya'ni men sevaman sen sevasanmi bu qo'shiqni sizgacha ham ijro etishgan lekin bu qo'shiqqa siz jon berib uni hitga aylantirgan inson aynan siz uni tarixi haqida gapirib bersangiz oltmish to'rtinchi yildan oltmish yettinchi yilgacha sankt peterburgda harbiy orkestrda xizmat qilganman qaytib kelganimdan keyin oltmish yettinchi yil edi g'ulom aka degan bizni bir akamiz bo'lardi ana shularni uyida dnepr degan magnitofon bo'lardi lentali mana shu lentada eshitganman qo'shiqni buni qo'shig'i juda og'ir bosuv aytilgan edi buni to'raqo'rg'onlik abduvahoh aka abdullayev degan hofizlar birga o'sha qo'shiqni bastakori saidxo'ja xoldirxo'jayev o'sha paytda shu qo'shiqni eshitganimdan keyin man aytdim so'zlari dedim ular yoshi kattaroq edida endi men sevaman sen sevasanmu mani yo'qlab bog' kezasanmu mana shu ohangda shu tempda aytishgan juda og'ir bosiq aytilgan qo'shiq bo'lgan man aytdim so'zlari dedim yoshlarga yosh yaş... sevgan yigitlari sevgan qiziga aytadigan qo'shiqku bu deb o'zimcha fikr yuritdimda ko'rdinizmi man unidarov o'rgandim chunki man konservatoriyada rubobda o'qiganman rubob cholg'usida'i o'qiganimda rubobni judayam zo'r chalardim mana shu e, o'rganib rubobni o'zim olib kelib uni pauzalarini boshqatdan qilib et betiga jilov qo'shib temp qo'shib aytdimda keyin mani televideniyaga yangi yil bazmiga chaqirishdi mana shu ko'rsatuvda komissiya o'tiribdi bir o'ntacha um, nimani aytasan xayrla deyishdi man aytdim men sevaman sen sevasanmi degan qo'shiq bor shuni aytib beraym dedim ha ayt deyishdi Kechurun shuni shunaqangi bir endi payz kirib ketdi bu qo'shiqni aytganimda o'sha studiyada endi endiniga o'qishga boradigan bo'lsak ko'chada u paytda mashinamiz yo'q avtobuslarda boramiz avtobuslarga chiqaman manga qarashadi uyog'imdan o'tishadi buyog'imdan o'tishadi bir biriga pichirlaydi o'zim qulog'im bilan eshitib qolganey men sevaman men sevaman deb bir birlariga demak manga визитный kartochka deymizmi tashrif tashrif qog'ozim tashrif men sevaman bo'lib qoldi qarang o'sha paytdayoq siz so, nechi yoshda edigiz shunaqa mashhur bo'lib ketgan paytiz demak bu yetmishinchi yigirma besh yosh edimda yigirma to'rt yigirma hozirgi til bilan aytganda shuhrat kasalligi ya'ni yulduzlik kasalligi bo'lmaganmi yoki bundan baribir har bir ijodkor <laughs> mashhur bo'lgan ijodkor o'tib kelishi kerakmi lekin bu mashhurlik nimasi baribir atrofingizdagilar sizni shunga majbur qilib qo'yadi chunkiulug'lab ha hmm. yaxshi so'zlar ol olqishlar bu hammasi xonandaga baribir ta'sir qiladida shuning uchun u nimadan ham ozgina o'tganmiz lekin me'yorida bunga mani o'yimda sharibulla akam bo'lardilar mendan 10 yosh katta edilar mana shu otamni tarbiyasini olgan uyda juda ham intizom kuchli bo'lganligi uchun akam meni tergab turardi shunda shularni nimasiga quloq solardi demak oila a'zolarini shunaqa o'sha ka, yulduzli kasallikka berilib ketmasligi uchun roli katta albatta va oila a'zolarimiz shunaqa paytda o'zlari siz aytganday tergov o'qib turish kerak to'g'ri o'shalarni tarbiyasini olganman chunki man onamdan o'n to'rt yoshimda qolganman e, armiyaga -ge ketib oltmish to'rtinchi yil ketgan -ge bo'sa oltmish beshinchi yilda otam rahmatli vafot etganlar shu akani qo'lida qolganmiz shuning uchun akam bizni to'g'ri yo'lga boshlaganlar buni aytmasdan ilojim yo'q siz eng sharoiti og'ir bo'lgan konsert qaysi bo'lgan bunaqa qiyin sharoitlar ko'p bo'lgan juda buxoro viloyatiga gastrol safariga borganmiz qish payti mana shu qish payti qor yog'ib turibdi bir kolxozga konsert uyushtirilgan afishalari osilgan biletlar sotilgan u konsert bo'lishi kerak yozgi binoda kino qo'yiladigan hmm. taxtalardan bundoq reshotkalar qilib o'tiradigan joylar Yo, yozgi eng kamida o'n gradus sovuq bo'lgan bo'lishi kerak odam konsert boshlanishidan yarim soat oldin odam to'li bo'lib davolariga ham chiqib o'tirishibdi endi odamlar qizlarimiz aytadi bahor ansamblini qizlariki opa unda shamollab qo'ying chunki har bitta raqsga alohida kiyim kiyiladi ki, chiqmaymiz shamollab qolamiz buyerda dedgandan keyin yechib kiyinadigan joylar ham ochiq chochiq joylar hammasi shunda keyin mukarram opa rahmatli aytdilarki hayrillab bu yoqqa kelgin dedilar nima qilamiz dedilar bu qizlar shamollab qoladiku nima maslahat berasizlar nima qilamiz odam to'lib o'tiribdi bularni qaytarib yuborolmaymiz bular mehnat qilgan ki bohor ansambli haqida yomon nimaga fikrga kelib qolmasin man aytdim endi dedim opa dedim man chiqib bir uch to'rtta ashula aytib bersam bitta bittaya qiz raqsga tushib bersa umumiy raqs emasu shu yalla qilib desam yaxshi bo'lardi o'g'lim yaxshi bo'lardi tomoshabinlarni ko'nglini olgan bo'lardik shunda ozmi ko'pmi dedilarda de, gulchehra foziljonova ma'mur ergasheva yana bir ikkita raqqosalarimiz bor edi shu haligi imprivizatsiya qilishni bilardi ular shularga hmm. chiqib bir ikkita qo'shiq aytganimdan keyin albatta e, raqs bo'ladigan bo'ldi xullas uch to'rtta on emas o'ntaga yaqin ashula aytdim yerda odamlar qo'yiuormaydi u paytdagi olqishlar undan hozirgi san'atkorlarga yani bo'layotgan olqish juda judaham farqi borda biza paytimizda shu polni urib to yana chiqib aytmaguningcha qarsak bo'laverardi qo'yormadi xullas bir bir soat aytdim chiqqanimdan keyin mazam qochdi shamolladim ovozim qirillab qoldi yo'tal paydo bo'ldi ko'zlarim yosh ko'pchilik qizlar ham shamollagan shunaqa qilib bir ikki kun konsertni to'xtatib keyin yana davom ettirganmiz mana shu esda qoladigan san'atni osonmasligi bahor ansambliga sizni taklif qilishgandan keyin siz chet el gastrollariga chiqish boshladingiz va o'qiyotgan joyingizda hattoki ba'zi bir darslarni ham qoldirishga majbur bo'lgansiz mana shu jarayon haqida aytib bersangiz va qanchalik bahor ansambli sizga aynan san'atkor sifatida shakllanishingizda yordam bergan avvalambor bahor ansambliga mani mukarrama turunboyeva taklif qilganla bir konsertda ko'rib qolganlarda o'sha yangi shu televizorda aytib mashhur bo'lgan paytim bitta konsertga taklif qilishdida ors ruschalab e'lon qilardi выступает student ташкентской государственный консерватории xayrulla lutullayev oddiy shuni e'lon qilishi bilan zol endi gursillab ketdiki qo'yaverasiz man chiqib qo'shiq boshlashdan oldin ta'zim qilib turibman ta'zim qilib turibman olqish to'xtamaydi

mana bir ikkita qo'shiqni aytganimdan keyin bu yoqqa chiqqanimdan keyin mukarram opa kelib bolam zo'r aytdingda xayrlijon seni bahor ansambliga taklif qilaman ishga opa man konservatoriyada o'qiyapman desam hammasiga man imkoniyat yaratib beraman o'g'lim shu ansamblga kelasanso chalishing ham yaxshi ekan lekin darslarni baro qoldirgansiz yo' ya'ni yaratib berganlariki kirib direktorga aytadilar man olib ketyapman dedilar mutaxassislik fanidan besh plyus rubobdan judayam yaxshi bir intervyuingizni o'qib qoldim o'sha yerda ruxsat bersangiz sizni gaplaringizdan agarda sitata keltirsam siz shundoq degan ekansiz karantin tufayli gumbur gumbur quloqni larzaga keltiradigan qo'shiqlardan xalqimiz ancha xalos bo'ldi chunki biz ijtimoiy tarmoqlarga bitta tor va doira bilan 60 ga yaqin milliy qo'shiqlarimizni aytib joylashtirdik qarang hammamiz chinakam musiqani haqiqatdan ham sog'ingan ekanmiz o'zi xalqimiz azal azaldan bitta tor bitta doira bilan aytiladigan ma'noli ohangdor qo'shiqlarga chanqoq savol tug'iladi xalqimizga yana nechta karantin kerakki ma'noli qo'shiqlarga chanqoqligini oshirish uchun zo'r savol zo'r savol lekin haqiqatdan haqiqatdan mana man nodirbek o'g'lim bilan birga o'sha karantin vaqtida bir yil to'xtovsiz har ikki kun gün, uch kunda ikkitadan qo'shiq bitta doira o'sha lirik qo'shiqlar mumtoz qo'shiqlar klassik qo'shiqlarni tarvonalaridan shunaqa aytib turdik darrov keladi yozishadi bor ekanku haqiqat xayrulla aka maza qildik buning uchun mana bizni ijtimoiy tarmoqlarimiz borku mana shu mumtoz lirik ustozlar aytgan qo'shiqlarni vaqtini bilish kerak qachon berish yoshlar ko'radigan paytida berish kerak televideniya orqali televideniya orqali mana hmm. man ertalab soat to'rtda uyqum o'chib ketib bomdod paytida uyg'onsam televizor qo'yamanda birpas qo'ysam shu şu paytda shunaqangi chiroyli yoshlar aytgan qo'shiqlarni tambir bilan dutor bilan shu qo'shiqlarni berishadiki soat to'rtda ertalab erta bilan azonda to'rda yoshlar ham ko'radigan paytini topish kerak ozgina ozgina bo'lsa ham qulog'iga kirib turishi kerak mana shuning uchun karantin bo'lishi shart ilgaridan bizni qon qonimizga singib ketgan ustozlarimiz qoyil maqom qilib aytgan qo'shiqlar har doim davom etadi hech qachon o'lmaydi maqomlarni eshitganim uchun mumtoz qo'shiqlarni kuylarni eshitganim uchun ham man lirik qo'shiq yaratganman o'zim deyman oyi tuishga

rasman uch oy oldin man sizni bir tengdoshingiz bilan tanishib ulardan intervyu oldim ular ham ijodkor lekin ular kinoda o'ynab turishadi sizni hali kinodagi faoliyatingiz haqida gaplashib o'tamiz bu kino kinoaktyorni ismi silvester stalone u sizni tengdoshingiz u ham mana yaqinda yetmish yettiga kiradi bu insonga men savol berdim mana shu yoshda ijtimoiy tarmoqlarga bo'lgan munosabatingiz qanaqa desam u shunday javob berdi bir tomondan bu juda yam yaxshi chunki birorta ijod bilan shug'ullangan paytimizda kimdandir iltimos qilmay qo'yganmiz mana buni reklama qilib bering man, berin, man sizga pulini beraman deb shundoqqina instagramimda facebookimda qo'yaman man kitob yozdim mana shu magazinda sotib olishingiz mumkin bo'ldi kerakli odam kelib o'sha kitobni albatta sotib oladi lekin yomon tomoni ham borki dedi silvest stooni ijtimoiy tarmoqlar bizni um, salgina ish ishoqmas qilib qo'yishyapti erinchoq qilib qo'yishyapti va vaqtimizni juda judayam ko'p yeb qo'yapti ba'zida deydi servetav uxlashdan oldin shuna shundayd instagramga kiraman yarim soat o'tiramanda deyman keyin qarasam ertalab qanaqa qilib bo'lib qolgan tong otganini tushunmay qolaman ya'ni bu tomonlama bu yomon aytingchi mana aynan siz xayrulla abdullayevich ijtimoiy tarmoqlarga munosabatingiz qanaqa ochig'ini aytganda man e, ijtimoiy tarmoqlarga judayam ko'p e'tibor bermayman ham ko'rmayman ham chunki ijtimoiy tarmoqlar telefonda ko'rinadida telefonni man faqat ishlataman birovga qo'ng'iroq qilish uchun ish yuzasidan qo'ng'iroq qilaman lekin ijtimoiy tarmoqdan foydalanayotganlar yoshlar asosan man o'zimni bastalagan kuylarimdan ijro etgan qo'shiqlarimni har zamonda shu ijtimoiy tarmoqdan topib ko'raman nimasi kamchiligi bor ijodimdan nima kamchiliklari bor nima yutuqlari bor mana shularni o'rganishga harakat qilaman qanday yaxshi a yomon tomonlari qanaqa endi endi yani yomon tomonlari har xil bizni mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan voqealar yoshlarni bir biriga bo'lgan munosabati yoshlarni sevgilisiga bo'lgan munosabatlari bu hammasi yomon tomoniga boshlayapti yoshlarni ha sizni ijtimoiy tarmoqlaringizni farzandlaringiz olib borishadimi ha mani mana uchta o'g'lim bor bir qizim bor bular hammasi juda hattoki yaxshi bilishadi ijtio tarmoqlarni yaxshi qaysi biri olib boradi man nodir akani yaxshi taniyman bugun jo'rabek bilan tanishdim nodirbek olib boradi ko'proq va har bitta bo'lgan yangiliklarni manga jo'natadi adashumni ko'rib qo'ying o'n to'rt yoshida mani yonimda sozanda bo'lib yurgan o'n to'rt o'n besh yoshidan tushunarli va adashmasam hozir dars beradi hozir institutda dars beradi juda judayam yaxshi aynan o'zbek kinosida shiddat deb nomlangan kinoda prokuror roli orqali juda zo'r qo'yilagansiz keyin albatta ko'pchilik to'ylar muborakida ham ko'rgan shu kinoda ham ko'proq faoliyat yuritsangiz bo'lardi deyman o'sha paytda ayniqsa ayniqsa mana sizni davringizda o'sha baxtiyor ixtiyorovlar shunaqa bir haqiqiy ijodkorlar <yücatkarlar>, afsonaviy aktyorlar davrasida bo'lgansiz balkim kinoga hamzu umarov hama gulchehra jamilova balkim o'sha kino faoliyatiga ham ko'proq e'tibor berganingiz yaxshi bo'larmidi man bilasizmi o'zi maktabda o'qib yurgan vaqtimda ko'proq shu teatr aktyori bo'laman deb niyat qilardimda de. niyatim shunaqa edi chunki o'sha vaqtda juda teatr bizda rivojlangan payti mana hamza teatri muqimiy teatri juda ajoyib spektakllar bo'lardida borib o'sha spektakllarni ko'rardim ariyalarni eshitardim o'sha paytda mashhur bo'lgan aktyorlar surat suratpolatov e'tibor jalilova farohat rahmatova mana shular o'ynaydigan spektaklda o'n kun oldin biletlar topan bo'lardi odam shunaqangi bir rohatlanib ko'rilardi bu spektakllarni uch soat uch yarim soat spektakl davom etardi o'sha paytlarda i hamza teatrida mana masalan otello gamlet a qarang boylar xizmatchi atelloni abror hiddyatov ijro etganda abror aka aytganini ham ko'rganman yoshlik paytimda borib shuni demak siz sara eshonto'rayeva bilan ko'rishgansiz sora eshon ha sora eshon to'rayeva lufonim sarimsoqilovani bilan ko'rishganmiz ayam bilan o'sha spektaklga borganimda muqimiy teatriga nurulli akam amaki mo'li rahmatli aya e, mani ukam hayrullloh devoy nima ish qiladi bu ashulaga o'rganyapti o'rganyaptih e, baraka topsin deb haligi onalarcha mehribon bilai duolar qilishgan ko'rdingizmi qancha qancha nimaga shu sohaga kirmadingiz endi qarang yoki mana shu sohani ham bir vaqtda olib ketmadingiz kinoda o'ynaganimdan keyin yana ko'p kinoga taklif qilishdi mani man yetmishinchi yilda o'sha kinoda o'ynagan bo'lsam shiddatda man o'sha paytni o'zida man kimsan xayrluulayv xonanda edim o'shaning uchun ham man endi yo'limni topdim demak xalqimizga ustozlarga shu ma'qul bo'lyaptimi demak man davom ettirishim kerak degan niyat bilan xonandalikni davom ettirganman yana bir intervyuigizni o'qib qoldim va o'sha yerda bir fikringiz menga juda ham yoqdi bu fikringizni o'qishdan oldin bir qisqa tarzda aytib beraman o'tgan yili man o'zi amerika qo'shma shtatlarida yashayman va bir intervyu bergan paytimda man aytdim afsuski amerikada istiqomat qilayotgan bizning san'atkorlarimiz o'zbekistondan amerikaga ketib qolgan sanatkorlar san'at bilan shug'ullanishmaydi chunki faqatgina to'ylarga chiqishadi xolos to'y bu juda yam bir yaxshi san'atkor uchun poligon tayyorgarlik uchun juda yam yaxshi bir atmosfera qolaversa yaxshi pul to'lanadi lekin bu konsertdagi san'at emas bu faqat mana shu bilan odam to'xtab qolmasligi kerak amerikada xuddi o'zbekistonga o'xshab bemalol ijod bilan ham shug'ullansa bo'ladi to'ydan tashqari deganimda deyarli hamma o'sha yerda o'zini san'atkorman degan san'atkorlar demak xafa bo'lishgan mandan endi lekin haqiqiy san'atni ko'rganlar esa xafa bo'lishmagan chunki ular mana shu to'y va san'atni o'rtasida farqini bilgan shuning uchun bir man sizni hozir sitaтаngizni keltiraman va bir savol bermoqchiman siz o'z vaqtida shunday hmm. degandingiz faqat to'yga chiqib pul topish ilinjida san'at yo'lini tutish bu xudo yuqtirgan iste'dodni ishi emas otarchilik bilan chin san'atning farqi katta aytingchi otarchilik bilan chin san'atning o'rtasida qanaqa asosiy farq bor asosan ko'p qirrali bo'lishi kerak ya'ni to'yda aytiladigan qo'shiqlar boshqacha sahnada aytiladigan qo'shiqlar boshqacha kichik davralarda kichik davralarda aytiladigan qo'shiqlar boshqacha ana shuni tomoshabinga yetkazib berish vaqtida u san'atkorni ijro etilishini tushunganligidan bo'ladi man har doim ki to'yda aytiladigan qo'shiq to'yda pishiydi san'atkor deyman nega deganingizda to'yda aytasizda sizni oldingizga keladida ashula aytib turgan paytizda ham aytadiki anav qo'shiqni aytib bergin deydi yoki mana bundoq qilib ko'rsatib yuboradi eng qo'rqinchli bunday qiladi o'zgartiring deydi mana shunga javob berish kerak san'atkor darrov shuning uchun ham bu yerda ko'rdingizmi? tayyor turish kerak-da to'yda har bir nimaga a sahnada sahnada qo'shiq aytsangiz sahnadagi ko'zi bilan ko'zi kuzu, ko'zi agar 500 ta tomoshabin o'tirgan bo'lsa hammasi ko'zi sizda bo'ladi u boshqa narsa bunga bardosh berish san'atkorga juda katta ilohiy kuch bergan bo'lish kerak Alloh allohim sahnaga e'lon qilishdan oldin hayrli aka nima ashula aytasiz qaysi ashulangizni e'lon qiling deydi man aytamanki san mani navbat ketib chaqirgin man shundaq sahnaga chiqamanda tomoshabinga shundoy qarab turib ashula keladi keyin nima ashula aytishimi ana shunda bilaman deyman har doim shunaqa qilaman man hech qachon palan ashula deb e'lon qilgin demayman demak to'yda san'atkor yaxshi pishadi pishadi şey pishadi şey lekin bu haqiqiy san'at emas haqiqiy san'at sahnada konsert havd haqiqiy ha haqiqiy toza sah sahnada bo'ladi san'at hofizni mafkurasini oshiradi fikrini charxlaydi uni bu faqat ashula aytib chiqib ketish emasda o'sha o'tirgan tomoshabinlarni nima xohlayapti qaysi ashulangiz yoqyapti qaysi ashulangiz yoqmayapti shundoq ko'rib turib bilaman man to'yda ovqat yeb o'tiradi gaplashib o'tiradi biri quloq soladi biri quloq solmaydi biriga bunisi yoqadi biriga bunisi qo'shig'iz yoqmaydi ana shuni tanlab bilish kerak demak otarchilik boshqa san sana boshqa boshqa rahmat xohlagan vaqtingizda xohlagan qo'shig'ingizni aytolmaysiz haligi aytganimdek tomoshabinni ko'ngliga qarab ana shu aytishga to'g'ri kelib qoladi o'zingiz xohlab bi aytsangiz bir qo'shiqni u umuman boshqacha chiqadi agar o'sha qo'shiqni esigizdan chiqargan bo'lsangiz anchadan beri aytmayotgan bo'lsangiz kelib sizdan shu qo'shig'ingizni aytib bering desa shu qo'shiqqa siz tayyor emassiz ana shuni aytishdan iç qiyin narsa yo'q mana spektaklda kinoda o'ynaganlar ham hammasi obrazga kiradi oldin bilasizmi shukur burxonov spektaklga boradigan kunlari o'n soat oldin borib xonalarda grim qilib obrazga kirib o'tirar ekanlar o'sha yerda yotar ekanlarham demak har bitta de qo'shiqni ham o'zining obrazi bor qaysi ma'noda u she'rga qarab turib o'zingizni mimikangizni qilishingiz kerak onam rahmatli e, bolam soching davlatda oqarsin deb duo qilard sochim dedim qo'shiq aytib oqargani yo'q dedim mana shu muxlislarni kaprizlariga chidaganim uchun ana shunga dedim, dedim oqargan <laughs> bu xudoga shukr deb qo'yaman ketidan <laughs> demak har xil muxlis bor ba'zi madaniyat ham muxlis bo'lib ha -ha. turadi va bu o'sha xonandalik kasbini minuslaridan biri ha tushunarli ruxsat bersangiz yana bir gapingizni keltirsam intervyuingizdan uch yuzdan ortiq qo'shiqlarim bor ulardan birortasini ajratib mana bunisi yaxshi bunisi yomon deya olmayman hammasini ko'ngildan aytganman avvalo o'sha qo'shiqdan o'zim rohatlanaman o'zim ma'nan oziqlanaman undan keyin xalqning ko'ngliga yetib boradi o'sha qo'shiqlar qo'shiqni o'zingiz rohatlanib o'zingizga ma'qul qilib aytmagungizcha xalq uni hech qachon tan olmaydi she'r yoki g'azalning mazmuniga qarab unga ohang berib aytsangiz shundagina xalq ko'ngliga kirib boradi savol san'at xalq uchun xizmat qilishi kerakmi yoki xalq san'at uchun xizmat qilishi kerakmi qo'shiqni ashulani man avvalambor o'zim uchun aytaman o'zim rohatlanganimni ko'rsa tomoshabin ana shundan keyin ularga o'tadi qo'shiq demak xalq eshitmasa qo'shiqni kimga kerak demak qo'shiq ham o'zizga ham xalqqa san'atkor xalq uchun xizmat qilishi kerak rahmat bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda panamada bir qo'rqinchli shunaqa bir voqea bo'lganki u yerdagi o'sha bir rahbari manuel naryeaga degan odam bu odam diktator bo'lgan uni demak tushishga juda yam amerikalik askarlar qiynalishgan har xil joylarda bekinib yurgan oxiri o'sha o'zini davlatidagi vatikan elchixonasida bekinib oladi va uni qanaqa qilib chiqarishni bilishmagan chunki elchixonaga kirib bo'lmaydi bu xalqaro hudud o'sha davlat hududi nima qilishni bilmagan lekin u diktatorni qamash kerak uni qo'lga olish kerak nima qilishni bilmasdan demak atrofda demak radioni juda baland qilib rok and rol qo'shiqlarini qo'yishni boshlashgan chunki razvedka shunaqa ma'lumot berganki diktator norega operani yaxshi ko'rgan va amerikani rock and roldan nafratlangan unga o'sha rock and roуni shunaqa baland qo'yib berishganki u foyda deb chidomasdan qirq sakkiz soat ichida elchixonadan yugurib chiqib bemalol meni qamanglar degan sizga eng yoqmaydigan qo'shiqlar bormi eng <yolga> yoqmaydigan musiqa yo'nalishi bormi ayrim yoqmaydigan qo'shiqlarini endi yana baribir bar estrada janriga o'tamizda endi baribird chunki estrada janri bizda hozir juda yam kuchayib ketdi estrada janrini yaratuvchisi botir zokirov o'zbek estradasi o'zbek estradasini ha lekin hozirgi demak estrada sizga yoqmaydi shunday desam ham yanishmagan bo'laman lekin agarda e'tibor bersangiz hozirgi kunda aynan bizni o'sha mumtoz qo'shiqlari bilan katta katta stadionlarni yig'ish juda yam qiyin lekin negadir estrada o'sha stadionlarni yig'yapti nimaga e albatta bu buni orasida biznes yotibdida biznes asosan biznes buni tashkilotchilari hammasi biznesmenlar business, shu konsert dasturi yoki shu xonanda chiqsa xalqqa manzur bo'ladimi shu bizni milliy qo'shiqchiligimizda shuni bir yuqoriga olib chiqadigan joyi bormi yo'qmi degan narsani o'ylashayotgani yo'q bular mani savollarim tugadi hozir agar ruxsat bersangiz manda juda yam qisqa yettitagina blits savol bor bu shunaqa bir fransuz yozuvchisi bo'lgan marsel prust o'shaning bir savolnomasi nihoyatda mashhur bu savollarga iloji boricha o'ylamasdan va judayam qisqa javob berishga harakat qilsangiz maylimi insonda qaysi fazilatlarni ko'proq qadrlaysiz odamiylik fazilat sevimli uchta bastakoringiz farriddin sodiqov komiljon jabborov ijon toshmatov insonning qaysi kamchiliklarini kechirgan bo'lardingiz uchta kamchilik bilmasdan gapirib yuboradigan odati bo'ladi Juda ham yaxshi ikkinchisi ikkinchisi o'tirgan davrada katta kichikga bo'lgan hurmati yo'q yaxshi va uchinchisi uchinchisi kiyinish madaniyati yo'q tushunarli nimadan nafratlanasiz olmaslik fazilati bor odamlardan nafratlanaman siz yaxshi ko'rgan ibora assalomu alaykum qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz bitta vaziyat masalan shu yolg'on gap bilan yaxshilikni boshlab ketadigan bo'lsa ana o'sha fazilat va eng oxirgisi bundan bir necha yil oldin aqshni qirqg'inchi qirq birinchi prezidenti jorj bush otasi olamdan o'tdi to'qson to'rt yoshda va juda qiziqarli hayot ko'rgan juda tajribali inson bo'lgan va u o'tib ketgandan keyin man uni kundaliklarini o'qib qaradim u yerda bir qiziqarli gap o'qib qoldim u shunday degan ekan men bashoratchi emasman lekin umid qilaman kelajak avlodlar meni uchta so'zlar bilan eslashlarini men adolatli mulohazali va ishonchli inson bo'lganman deb aytingchi kelajak avlodlar xayrulla lutfullayevni qaysi uchta so'zlar bilan eslashlarini istaysiz insoniylik fazilat haqiqatgo'y <laughs> va imonli rahmat juda qiziqarli suhbat bo'lib o'tdi bir sizga sovg'amiz bor o'zimdan yana bir kichik sovg'a bor bu o'z yozgan kitobim ya'ni yuksaklik sari tasodif bo'lmagan yuzta uchrashuv bu yerda ham yuzta Uh, demak tirik afsonalar bilan m ko'rishganman va umid qilaman mana shu kitob albatta sizga yoqadi bu sizgarahmarahmat rahmat rahmat bibliotekamizdan joy oladi sizga rahmat yana ijodiy muvaffaqiyatlar mana shunaqa kitoblar bu oxiri bo'lmasin yana bir yoshligimga ham bir qaytdim bu ko'rsatuvda shuning uchun bu ko'rsatuvni tashkil qilayotgan otabek sizga rahmat mening uh, yurtim kanaliga muvaffaqiyatlar tilaymiz mana shunday yaxshi yaxshi ko'rsatuvlarni xalqimizga taqdim etishda charchamanglar sog' bo'linglar hurmatli tele tomoshabinlar bugungi afsonaviy mehmonimiz o'zbekiston hamda qoraqalpog'iston xalq artisti hamda professor xayrulla lutfullayev bo'ldilar xudo xohlasa ko'rsatuvimizni keyingi ko'rishganda ko'rishguncha